Seldereyni yaxshi ko'radiganlar nechtamiz? Men seldereyni rosa yaxshi ko'raman, особенно qatiqqa botirib yesanglar вообще zo'r bo'ladi. Seldereyni qatiqqa botirib вообще четкий. Qatiqqa botirib yeyiladi, zo'r ketadi. Men Koreyani restoranida ishlaganimda ko'p ovqatlarni yoniga seldereyni qatiq bilan birga berardik. Qovurilgan sovuq, yana ba'zi ovqatlarni yoniga kichkina qilib qatiq bilan seldereychalarni solib qo'yardik. O'zini yeganga qaraganda qatiq bilan yesa вообще cho'tga ketadi. Seldereyda barglaridan salat qilsa bo'ladi. Salat qilganimni kim ko'rgan bo'lsa, xuddi o'shanaqa qilib salat qilsanglar zo'r chiqadi. Bargidan.